2025-yil 10-aprel kuni bog'ga ish boshladik. Bog'da mana hozir bu bog'ni olganmiz. Holati mana shunaqa holatda, mana hech qanaqa ishlov berilmagan. Xudo xolasa yaxshi niyat bilan ish boshladik. O'zgarishlarni vaqti bilan qo'yib boraman. Xudo xolasa shu bugundan boshlandi. Ya'ni har bir o'zgarish, yangilikni video qilib qo'yib borishga harakat qilaman. Yildan yilga o'zgarishlarni solishtirib boraveramiz. Xudo xolasa shu yerda mana 52 sotik joyda bo'sh yotgan yerda bog' barpo qilishni niyat qildik. Prezidentimizning qarori bilan o'tgan o'sha yer olganmiz, auksion tartibida. Qarorlari, hujjatlari hammasi joyida. Endi xudo xohlasa mana shu agrozeniya qilib porsinkalar bilan o'rab chiqdik. Bu boshlanishi mana. Yildan yilga o'zgartirib tabiatimizga foyda keltiradigan daraxtlar sonini ko'paytiramiz. Ya'ni o'sha yashil makon doirasida degan bo'ladi. Hozir bo'sh yotgan yer Xudo xohlasa chiroyli bog'ga aylantiramiz. Bizlarni kuzatib boringlar.